Oh. Do'stlar, bilasizlar, prankerman. Hozir mani sharimda 6 ta pishgan, 6 ta pishmagan bor. Mana sarimda 10 ta pishmagan, 2 ta pishgan bor. Короче, бомба бораман мен бола. Дюйнда жосба, ромайлап носата. Илон булып бил тонлайды кузларымын олдыда. Ликерлик. Xullas, hozir 12 tadan tosh o'ynanadi, tuxum. Kimni tosh ko'p qolsa, o'sha yutqizgan bo'ladi. Lekin yomoni bo'ladi o'yinni ham. Yutqizgan odam, sizlar kommentariyada yozib qoldirasizlar. Nima shartni bajarish kerak? Men yutqizsam, men bajaraman shartda, bular yutqizsalar bular. Qurib olsin, biz keyin malishib chiqamiz. Kanalimga obuna bo'linglar, maza qilib kayfiyat ko'taradigan video bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli show ishtirokchilari, bizning qatnashchilarimiz tayyor. Tayyormisizlar? Tayyorman. Sizcha? Boshdan tepaga urush yo'q. Xo'p. Hurmatli kuzatuvchilar, shu paytgacha, shu yoshgacha ishtirokchilarimizning boshlariga nimalar tushgan, bundan xabarimiz yo'q. Lekin hozir mana shu tuxumlar tushadi. Tayyor bo'lsa, biz qo'rqman, qo'rqmaymiz. So'rashib qo'yamiz. Tayyormisizlar? Yurish. Yurish. Bunda ko'zim shunda ketdi. Yo'q, iye, qirroq. Qani edi? Ha, bas, qilla qilla. Saradan hurmatli. Birinchi faqat. Olmasak nima bo'ladi? Zamma, barib uni olib, barib o'lsin deraman, zaq. Tayyormisizlar? Moshing omon bo'lsin, bolam. Iye, pishgan-ku. Pishgan ekan. Oydagi omadi keldi. Endi mana navbat. Sizlardan. Qora sochlar, qora. Bu yoshni hech qachon unutmayman. Ana uni. Chelakka tashlaymiz. Chelakka tashlaymiz. Yaxshi. Sizda yurish. Mama. Oh. Bu ne ya? Bir yapışma gerek. Boşum taştan mısın? Yok, pişsin ben bu. Tanışmışlığı yok bitti. I think ki saçınız bakvat mı? Bundan ki anlattı bakvat burada. Aha. Küçülüğü ve cazı ben de var. Hop, bana ne gördün mü? Bana ne gördün? Bana ne demedi? Yok, o şey burçayla bir bak kaldıyız. Ama öyle bana ne kaldı? Bana? Ooo, oy beynin. Başlı tuxum sınadı. G'alati bo'lmayapsizmi? Qonda. O'zimni juda yaxshi his qilyapman. Ataylardan chiqansizlar. Mana, men o'zim aralashtirganman, hammasi pajes nima? Bu ham aniq, meni kutmoqda. O'rganib qoldim. Ey, oy bekki. Necho? Qani? Necho? Qani? Ikkita o'ldi. Ikkita, ikkita. Tushib ketdi, to'xtan tushib ketdi. Shashqin yaxshi o'ynaganmi? Ikkita. Bitta o'ringda. Dubl. Oy bekki dubl. Qani? Mana. Qaramiz. Mana bu. Sekinroq. Ha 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 ha!
Xotin yuz beradi. Sizlarning a'zolarga uzr tilayman. Uzr tilayman. Mana, yuring. Hamdardlik bildiraman. Yuring. Mazami? Hay bo'pti, mayli. Hay mayli. Yuring. Ketdik, Oybekdan. To'la, yo mana mana edan to'l yo'q. Yo'q. Mana mana uni yuring mana. Yo'q. Ha, o'zingiz yo'qda yuring. Bo'ling, bari sinadi boshingiz. Ve, shoshilmang. Olayman. Mana, mana. Bu ham shuning. Qani? Nima qilding? Hay mayli. Oyjon. Mani mantimi? Yo'q, mani edi. Voy. Mamnunmiz. Qo'shni mant xum bo'lyapman, bugun bo'lyapti. Siz ko'rib men achib ketdim. Sekiraveringda 3 bet. Qotturing. Ularga uchmasin. Ha, sekira. Hop, chiqaring, ha. Qo'yoshlarim. Qumdek. Yuring. Yuring. Davay, davay, davay. Yuring bari. Osonimizga tuxumda yashash. To'xtamani ola o'zingcha. Ber, o'tirsin. Yo'ni pishmagan. Bu endi tugadi, sizni pishganlaringiz pishmaganlaringiz. Yuring. O, ikkita, dubl. Tamam. Kimni to'qsa shu. Zaten ikki. Hijam be. Yish na, qekir. O. Sekira. No, surban tashayman nima qildim? Qo'shib qo'yib qo'ydi zakovkada. Bo'ldiyallab turib. O, jumon bo'lib ketdim. Ana. Yurishing kerak? Yuraman. Ha, deb siz yuraverasizmi? Bilmaganlar foldan katta qarg'ilibdi deb o'ylaydi. Bo'ldi endi o'qursin. Vitamin rost. Yo'rtaga. Yo'g'a? Ya to'g'ri gapdi. Mayli, mayli. Tirin. Tugadin, oy! Siz pishgandan pishmaganini ko'pagan shekillisiz, ha? Maqa nima ola ma? 6 glotti bo'lgan. Ana. Qarang, shuni hammangiz, hammasi shunaqa. Siz yiz qildingiz, ha? Men sanab chiqaman. Sanab chiqaman. Sabit kimedi? Yo, bay, bay, sanab qarang. Qarqga o'xshab qoldim. Bari. Sen bina kurusun. Yuringsiz? Man yurdim-ku mana yerga. To'xta, ko'zim kirib ketyapti. Shashkam o'ynaydi. Sekira. Oh, ishga men ichim kirib ketdi. Orqaga ham ketdim bunda qizlardan. Mana. Onni. Davay. Qarang, men sanab kelamizmi sanayman, ha? Hammasini sanayman. Orqaga u ichlarim kirib ketdi, davay yuring. Men ham ichimda o'ynadim. To'g'rimi? Qarang, sizga mana men Abdullojon o'zlari anaqa qilsinlar.
Mazzi. Ikkitadan bittada ham alam bilan men 5ta qoldi biladi. 5ta qoldi emas, men sizni yutdim ha. Ay, yutdingizda, siz yutdingiz. Endi o'yin sharti, kim tuxumi qolib ketsa, o'sha tuxum o'sha egasi boshla sinadi. Mening shart shunaqa. Men nima qilaman? 5ta bittada. Voy! Ya bitta ha? Bittada. Qarayla do'stlar. Voy, bitta bitta. Bitta bitta ham o'qisindir ham. 3ta mana sizlar. Yo'q, 3ta bitta sanaladimi? Bittada o'qinaman. Yo'q. Ozi shartni yozib qoldirasizlar. Qarang. Men bilib, hammasi pishgan bo'lishi kerak. Ko'ramiz. Men sanayman. Ikki marta qo'lmay, bir marta urib Janona o'ynaganda yalona o'ynanib ketay u jo'ndan to'g'raman men bola o'yinida cho'sba o'ynab o'zida don bo'lmadi tonglaydi ko'zlarim oldida ikkinchi qilib menga o'ynashlar yo'q edi mehr bilan nashulanga tashlashlar yo'q edi shaddon kimdan qiz bola unga shaydi ko'p bola oshiqlar ichida ey chempion men bola o'mana asalim Nişte de pişkan bile de. Şeyde. Bitti pişkan ha. Yok. Adam da koymuştu. Geçti. Altı düştü. Bile de pişkan ikide pişkan çıktı. İkide. Bana turuttu. Aynı. Nari sabırga bizi hanadanda böyle de. Hamması. Hamması. Ordeni sonuna. Strauss kınavdı. Endi shart kommentariyda yozib qoldirasizlar. Xullas, kommentariyda yozib qoldiringlar, o'yin shartlari nima qilish kerak, yuguradimi, nima qiladi o'zingizlar yozib qoldirasizlar. Ham yutqizaman, ham yutaman, ham yuguraveraman, ham boshimni toshlamas, xunasinda. Toshday, toshday tushmas. Sochim yarashim, bo'ylaringdan o'rgalar, o'mani asalim, tomatingdan aylanay, o'mani. Rahmat hammaga. Bo'ylaringdan o'rgalar. Mana yozganmislaring. Bizdan tuxumni hidlari taralyapti. Biram yo'qmi? Vaniyat qilib, ey. O'chirdik. Do'stlar, sizlar bilan o'yin ekranida deb bo'ldi. Kelgusi videoga o'xshaydi. Qo'shimchalar sog'lom bo'linglar. Bir 5 mingta like kelsa, yana davom ettiramiz. Shu bola shou davom etadi. Like bo'lsin. Ik Instagramingizga qo'ysin. Mayli, birovga o'tib ketsin. Instagramga o'tib olinglar. Yeah, this is.